Assalomu alaykum do'stlar. Mana men bugun mana shu dachada yotdim. Endi sekin turib, xudo xolasa safarga tayyorlanyapman. Mana tog'ni qaranglar. Soatimiz 6. Nihoyatda ajoyib qizil tog'ni turishini qaranglar. Soy. Mana shu men yotgan dacha Sattor akamizning boshchiligida mana shu xonada yotdim. Aka televizorlarni qo'yib, choylarni qo'yib, ovqatlarni qatiqlarni tuxum g'oz tuxumlari bor ekan o'shalardan pishiq qovurib yemasangiz bo'lmaydi mehmon deb qo'ymadi aka mana endi mana shunday dam oldim mana turishini qaranglar tog'larda mana qaranglar mana shu turgan inson Sattor aka bo'ladilar mana assalomu alaykum Sattor aka yaxshi dam olib turdingizmi tinchmisiz ya rahmat mana do'stlar mabodo shu tomonga Shohimardon Yordon qishlog'iga kelsalaring mana shu territoriya Sattor akamni qo'l ostida nimaiki xizmat bo'lsa xijolat olmay kelib любой payti dam olib oilaviymi 10 kishimi 20 kishimi bemalol kelib dam olaverasizlar nima deysiz aka qulluq qulluq xush kelibsizlar rahmat xonadonimizga rahmat salomat bo'linglar rahmat sizlarga ham rahmat aka sog' bo'ling aka